Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Go'r qizi yoxud zulmat malikasi. 48 qism. O'sha ayol cho'ponga turmushga chiqib, farzand ko'rmoqchi. Keyin qo'ng'iroqchani beshikka osib qo'ymoqchi ekanmi dedi go'rxol negadir rashk hissini tuyib. Bunaqa emas. Kimon uni qo'ng'iroqchalar orqali davolashni kashf etibdi. Turli rusumdagi qo'ng'iroqchalarni to'plabdi. Bacha qo'ng'iroqni topishni o'zim aytdim unga. Bir vaqtlar ayrim oilalarda beshikka tumor bilan birga osib qo'yishgan. Birinchi eshitishim. Odamlar ming yillar davomida omochda yer haydab, yaylovda chorva boqib, shaharda kosibchilik qilgan degan xayoldamisan? Tarix xarob emas. Bacha qo'ng'iroqning jarangi boshqacha. Balki shu yerda chalib berarsiz. Meni tushunmading chog'i. U muzeyga keltirilganda allaqachon buzilgan bo'lgan. Ovozini hozirgi tirik odamlardan hech kim eshitmagan. Undan nusxa ko'chirsam, jaranglaydigan kabgirchasini o'zim yasayman. Men Kimon bilan do'st tutundim. Do'stligimizni hozircha sendan boshqa hech kim bilmaydi. O'rningda boshqa odam uchraganida o'zimni 3-chi qavatdan tashlab qochib ketardim. Nega qochmadim? Nega sirlarimni aytdim? Sezgilarim, paranji ichida yaqin sirdoshim, do'stim va albatta kerakli insonim borligini aytdi. Voy, menga shunchalik ishondingizmi? Sen yolg'izlanib qolganingdan xabardorman. Sababi ham menga ayon. Uni aytdim. Odatda qizlar senga o'xshaganlar bilan dugona bo'lmaydi. Yigitlar esa sevmaydi. Biz ikkimiz orzu havas qilinmaydiganlar toifasidanmiz. To'xtang-chi. Go'rxol tamruzga o'dag'ayladi. Folchi ayamnikiga kelganimdan beri kechalari meni kuzatib yurgan bo'lmang. Menda ham sezgi siznikidan qolishmaydi. Har doim qorong'ulik menga odamdek tuyulardi. Demak, uning ichida siz bor ekansiz-da. Tamluz aybdorona bosh qashib tan oldi. Senga uylanmoqchiman, Go'rxol. Bor yo'g'i 10 yil bo'ldi kuzatib yurganimga. Go'rxol tarsaki tushirmoqchi edi, ulgura olmadi. Hozir 8-chi sinfsan, dedi Tamluz qo'lidan tutib qolarkan. Turmushga chiqishing uchun 2-3 yil o'tishi kerak. Agar bugun tasodifan uchrashmaganimizda, seni yaxshi ko'rishim tushunga ham kirmay yuraverarding. Biz bir-birimiz uchun yaralganmiz. Voy, surbeti! Dov qizardi go'rxol. Baxtli bo'lamiz? Qo'yvoring, uyga ketishim kerak. Siltandi go'rxol. Meni kim deb o'ylayapsiz, a? O'rtamizdagi sevimli Fiyu ham guvoh. Sevinchini yashira olmadi Tamluz. Qora mushuk baxt alomati axir. Har kech meni balohona orqasida kut. Bas, eshikni ochib bering. Yig'lamsiradi go'rxol. Odam ham shunchalik uyatsiz bo'ladimi? Uyatsiz emasman. Eshik ochish ham cho't emas. Tamluz ortiga tislanib, eshikni bir tepgan edi, omonat qulf sinib, eshik oshiq mashqlardan uzilib polga uchib tushdi. Gumburlagan ovoz huvullagan maktab binosini larzaga soldi. Derazalar zirilladi. Qulfni ochishni bo'ladi desam, nimalar qilib qo'ydingiz dedi go'rxol. Ko'zimni ochsam, muzeyda yotibman. 3-chi qavat derazasidan tushishga qo'rqib, o'zimni eshikka urdim deysan. Jonginam? Jonginam? Meni jonginam dedingizmi? Uyatsiz ekansiz. Yo'qolinge. Faqat deraza orqali yo'qolaman, xo'pmi? Jinni. Paranji. Eboringe deya go'rxol zinapoya sari shoshildi. Birinchi qavat zinasida qorovul yo'lini to'sdi. Kimsan? Gulsaraman. Qulfiya falchining qizi. Odamni yuragini yorib yubording-ku. Kechasi maktabda nima qilib yuribsan? Muzeydan chiqdim. Muzeydan? Esing joydami sen qizni? Ayib menda emas. Tepada nima gumburladi? O'tmish eshigi.
Qoravul g'alati tikilib turgan qizning ko'zlari tubida cho'g' yonganini ko'rib tiliga kalima kelmay ortiga tislandi. Yaxshi qoling. Go'rxol yo'lak bo'ylab chopib ketdi. Yo alhazar, Qoravul yoqasiga tufladi. Qulfiya falchi ins jinslarni haydashu, kelajakdagi hodisalarni bashorat qilishni yana avj oldirgan yillar edi. Viloyatning nariga chetidagi qishloqlar ahli unga ixlos qo'yib, bir zamonlar nuragan shon shuhrati tiklandi. Falchilar ham el orasida xuddi kiyim yoki mashina singari urf bo'lishardi. Qasamboydagi Qulfiya falchi yo'qolgan sigirning qayerdaligini aytibdi. Qasamboydagi Qulfiya falchi tavsiya qilgan amallarni bajargan ekan, 10 yildan beri farzand ko'rmayotgan kelin ikki qat bo'lganmish. Falchining hovlisida mol qo'y ko'paydi. Bu Go'rxolning gerdaniga yanada og'ir yuk tushdi degan edi. O'sha kuni Go'rxol ertalab maktabga jo'nayotganida ostonada bir nafas to'xtadi. Odatda Qulfiya falchi yoki eri o'zlari tushunib unga tushlik puli tutqazishlari yoki bir bo'lak non olib ketishga ruxsat berishlari kerak edi. Ertaroq qayt, shang'illadi falchi. Kelganingdan kiyimlaringni almashtirda, mollarni sug'or. Tovuqlarga don berib, tuxumlarni terib chiq. Qo'y boqishga chiqishdan oldin bitta tuxumni qovurib ye. Agar ikkita tuxum pochog'ini ko'rsam, o'lasan, tushundingmi? Qiz bola narsa kam yeyishi, chaqqongina bo'lishi kerak. Bor jo'na tezroq maktabinga. 8-sinchini tezroq tugatsang, tashlaysan maktabni. Universitetni bitirganlar menga bosh urib keladi. Jamoat orasida esa folchilarni yomonlashadi. Folni yordamida dardi ariydi-yu, folni gunoh deb jar soladi. U xayoliy raqibiga so'zladi. Qayerdan bilasan? Balki taqdiring men orqali senga yetkazilayotgan bo'lsa-chi. Uzoq sigaretini tutatib, Go'rxolning izidan bema'no qarab qoldi. Kechasi maktab muzeydan chiqib, uyiga yugurib kelganida Uzoq hamon sigaretini tutatgancha turganini ko'rdi. Qo'shilarning uyida chiroq yoniq, g'ala-g'ovurga qaraganda nimadir ro'y bergandi. Shirin tuyg'ulardan boshi aylangan Go'rxol angladiki, bu yerlarda uning baxti qadrlanmaydi. Hozir qiyomat ko'padi. Qiz darhol bahonasini aytdi. Uzoq sigaretini tashlab, erinmasdan gapirdi. Ayangni tushdan keyin fol ko'rishga va yangangga olib ketishgandi dedi. Yo'l yaqin bo'lsa ekan, hozir kelib Trivoga kutardi. Uyda yo'qmiding? Ertalabki gaplar havoga uchibdi-da. Senga ishonib men ham mehmonga ketibman. Go'rxol ortiga o'girildi. Qulfiya falchi va qo'shilar kirib kelishdi. Mana-ku, maktabdan qaytmabdi deb buncha yuragimizni yordingiz-ey. Chug'unlashdi xotinlar. Qayerlarda yo'qolib yuribsan? O'shqirdi falchi. Yo'qolib qayoqqa yo'qoladi deyishdi erkaklar. Ayam mehmonga ketganda men ham dugonamnikiga boray degandir-da. Boshqa payt Qulfiya ostona xatlatib ko'chaga chiqarmasa. Qayerda eding Go'rxol? Sendan so'rayapman. Tutoqdi falchi. Maktabda uxlab qolibdi. Izohladi Uzoq ensasini qotirib. Uyga kir. Falchi Go'rxolning qo'lidan sudrab, bo'sag'adan siltab o'tkazdi-da, ichkariga itarib yubordi. Qo'shilar ketsin. Go'shtingni go'sht barak qilaman sendaydini. Qoningda buzuqlik borligini, kechalari tentirashga ishqibozligingni, mushtayligingdan sezganman. Meni uyimda yashayapsanmi? Harom qoningni zulukday so'rib tuflab tashlayman. So'ng qo'shilarga yuz burdi. Men uni tarbiyali bo'lsin deb tarbiyalayman. Qiz bola narsani qattiq olish kerak. Shu vaqtgacha birov bilan yetaklashib yurganini kim ko'rgan? Maktabni bitirsin, kiyovga uzataman. Qulfiya hech kimdan sir yashirmaysiz, deyishdi xotinlar. 48-qism tugadi. Muallif Azamat Korjovov.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.